Joyni qarang, jannat joy. Darbanddan sal o'tdik-da, Darband desa ham bo'ladi. Ana aholi yashaydigan uychalarni qaranglar, qanday mazza joylar ha. Toza havo. Chuqur nafas olish kerak bu yerlarda. Qanday Allohning mo'jizasining kengligini qarang. Ular archa tergani ketishyapti. Kelinglar, baq kelinglar, chiqmanglar, chiqmay yoqqa chiqmay. Yoqqa kelinglar. Asıl! Baq kelinglar. Ke, to'xta. Asilbek bilan Ahroja. Ketma, to'xta, qoldingmi, to'xta. Ke, bu yoqqa ke. Ketmaga chiqaman. Hozir o'zim ushlab chiqaman, ke. Qo'ling menga ber. Mana Darband tepasida qoram bor ekan ba'zi bir joylarda. Sokinligini qarang. Bugun 2026-yil 19-mart. Ro'zani oxirgi kuni Alloh xohlasa. Ertaga Ramazon hayiti. Tabiat go'zalligini qarang. Ana o'sha pastda Darbandda shunday yomg'ir yog'yapti, jala. Yomg'irda kattaligi xuddi Zaldori o'rikdek katta hammasi. Juda katta joy. Bola baqirmay tur o'g'lim. Kela, pastda qo'ychalarni ko'rdingmi? Qara, dada. Qo'ychalarni, pastda qo'ychalarni ko'rdingmi? Qanday chiroyli manzara joylari. Qo'ychalarni ko'rdingmi, dada? Bu Surxondaryo bilan Qashqadaryo, ya'ni Surxondaryo Qashqadaryoning o'rtasi. Oqnazar deydimikan bu joylarda? Mana shunday chiroyli joylar ekan. Termiz Toshkent M39 katta trassasi. Anam muttagan. Çıktı. Açan dışarıda. Hozircha. Kipadan to'xtasam. Kipadan tushsam. Naqadar chiroyli ya.